Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasida ommaviy axborot vositasi vakillari, mustaqil jurnalist va blogerlar ishtirokida navbatdagi matbuot anjumani o'tkazildi. Unda Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari, tergov boshqarmasi boshlig'i polkovnik Oqil Hasanov ishtirok etdi hamda ishtirokchilarga 2023 yilning 4 oyi davomida jami tergov qilingan ishlar, tergov va surishtiruv faoliyati bo'yicha batafsil ma'lumot berdi. 1417 jinoyat sodir etilib, o'tgan yilga nisbatan 1.5% jinoyatchiligimiz ko'paydi. Jinoyat qidiruv sohasidagi jinoyatimiz 876'dan 963'taga yetib, 9% oshdi. Oldi olinishi mumkin bo'lgan jinoyatlarimiz ham o'tgan 4 oylik davomida 1% oshganini kuzatishimiz mumkin. Xalqimizni ko'proq bezovta qiladigan mana bu o'g'rilik, firibgarlik jinoyatlarimiz ma'lum darajada kamayishiga erishildi. Shu bilan birga yo'l transport hodisalari bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlar, qasddan badanga yengil shikast yetkazish yoki qasddan badanga o'rtacha og'ir shikast yetkazish jinoyatlarimiz pasayishiga erishildi. Ta'kidlanganidek, tergov bo'limlari xodimlarining xatti-harakatlaridan norozi bo'lgan va yo'llangan murojaatlar bo'yicha tergov boshqarmasi mas'ul xodimlar tomonidan 8 marotaba xizmat tekshiruvlari o'tkazilib, 4 ta holatda xodimlarga nisbatan intizomiy ta'sir choralari qo'llanilgan. 4 ta holatda xodim tomonidan xizmat intizomi va qonunchilik talablari buzilmaganligi to'g'risida xulosaga kelingan. Shuningdek, anjumanda Buxoro viloyatida kundalik sodir etilayotgan jinoyatlar yuzasidan olib borilayotgan dastlabki tergov harakatlarining samaradorligini oshirish, tergov idoralari faoliyatining ochiqligi va shaffofligini ta'minlash, jinoyatlarning fosh etilishi, tuman shaharlar kesimida jinoyatchilik salmog'i hamda ularning kelib chiqishi omil bo'lgan shart-sharoitlar, xususan jamoatchilik o'rtasida qizg'in muhokama va shov-shuvlarga sabab bo'lgan jinoiy holatlar bo'yicha dastlabki tergov harakatlarining borishi, sohaga taalluqli muammoli savollar o'rtaga tashlandi. Matbuot anjumani davomida mustaqil jurnalist va blogerlar o'zlarini qiziqtirgan savollarni yo'llashdi. Ijtimoiy tarmoqlarda mana shu beriladigan ma'lumotlar jinoyatchilik bo'yicha birinchi tarqaladi-yu, lekin televiziya bilan hamkorlikda sal orqaga qolib ketish bo'ldi. Masalan, biz rasmiy ma'lumot so'rasak, ko'pincha siz o'zingizga chiqqan mashhurat aka, biz rasmiy ma'lumotni saytga berganmiz deysiz-da, lekin u rasmiy ma'lumotdan biz foydalanib bilmaymiz. Biz uchun alohida o'zimiz labelimiz bor, alohida jurnalist kelib shug'ullanishi kerak-da. Shu masalada biz ko'pincha qiynalamiz. Jinoyatchilik masalalarida reportaj tayyorlashda bizga 2-3 kun vaqt ketyapti-da. Vaholanki, biz ijtimoiy tarmoqlar bilan birgalikda o'sha informatsiyani tarqatishimiz kerak, o'sha kunda o'zida. Xohlagan masala bo'yicha hozir hech qanaqa nima yo'q. Ma'lumot ham beramiz, intervyu ham beramiz. Masala yo'q. Telefon bilan ommaviy o'sha nimadan ijtimoiy tarmoqlardan kech qolmaydigan darajada sizga hamma ma'lumotni taqdim qilib bilamiz. Bugungi matbuot anjumanida Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi va quyi tergov bo'limlarining joriy yilning o'tgan davri mobaynida amalga oshirilgan ishlari xususida so'z olib borildi. Bundan tashqari, ichki ishlar organlari tergov tizimlarida yangi yo'lga qo'yilayotgan islohotlar, yangi qabul qilingan konstitutsiyamiz zamirida sohaga kiritilayotgan yangilanishlar to'g'risida so'z yuritildi. Albatta, yuqoridagi islohotlar bilan chegaralanib qolmasdan ichki ishlar organlarining tergov bo'limlarini inson manfaati yo'lida og'ishmay xizmat qiluvchi xalqchil tuzilmaga aylantirish, sohani raqamlashtirish orqali inson omili aralashuvini kamaytirish, zamon talablari va xalqaro standartlar asosida tergov xizmati uchun professional kadrlar tayyorlash kabi chora-tadbirlar bundan keyin ham davom etiriladi. Darhaqiqat, keyingi oylarda ham aynan sohada amalga oshirilayotgan islohotlar va ishlar bilan yaqindan tanishtirib borish maqsadida yana ko'plab matbuot anjumanlari hamda press turlar tashkil etilishi bildirildi. Madrahim Turdiyev, Muhiba Allayeva, Abdulla Rajabov, Hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun maxsus tayyorlandi.